Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Mana ina bola so'raganlarga, mana zo'rlardan, yemda turganlaridan. Ina bola, bolalari qo'chqor sog'liq aralash. Mana ko'ryapsizlar. Birinchi qo'ramizda ham, ikkinchi qo'ramizda ham bolalari ham inasiga o'xshab yem yeb turgan inasi bilan birga. Eyda bunisi ham sarig'i ham bor ekan. Bu bo'g'azligi alohida. Bo'g'oz, ha. Bu bo'g'oz, ha, bu narxi alohida aytilar ekan. 15 ta ina bola bormi? Ha. O'zim tag'amni qo'ylari. Ha, keyin bular qo'chqor, bular sotilmaydi. Ina bola, bolalari zo'r. Ko'rib turibsizlar mana. Bolalarni shu quloqlari, shalpon quloqlaridan. 15. Ha, bolalarni qarang, qulog'ini qarang. Rosa zotlig'idan. Ko'ryapsizlar, qadrli obunachilar, manzillarimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i shu. O'ptimizlar qishlog'ida shu Baquda turgan o'zimiz tag'amni qo'ylari. Nomerlar aytaverasizmi bo'lsa? 94. 94lik 502 502 47 70. 47 70 raqamiga Sobirjon tag'amga telefon qilaverasizlar. Qo'ylar 15 ta ina bola, 15 jup. Narxi ham aytdi, bular kabi narxi. Доставка sini aytib qo'ying. 6 millionda, доставка si bilan yetkazib beriladi. Ha, yetkazib beriladi. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha-da. Ha. Ha, bo'ldi. Telefon qilaverasizlar, qadrli obunachilar.